faronsiyada o'tgan polimon saylovida islom dini va muhojirlikka qarshi bo'lgan hizblar yutqazib qo'ydi ammo g'olib bormi salom azizlar Fransiyada erta yo'lga qo'yilgan parlament saylovlarida o'ta o'ng qanot hisning kutilmagan mag'lubiyatidan keyin hech bir iz aksariyatni qo'lga kirita olmagan bu holat esa mamlakatni murakkab siyosiy vaziyatga solgan keling hammani shokka solgan saylov natijalariga nazar tashlaylik faronsianing chap qanot yangi xalq jabhasi bir yuz kursini yutishga muvaffaq bo'lgan faronsia raisining birdamlik ittifoqi 168 kursini yutish bilan ikkinchi o'rinni egalladi o'ng qanot marin Penning milliy birdamlik izbi esa 143 kursini yutish bilan uchinchi o'ringa tushib qolgan bu bilan faronsiya muhallaq polimonga ega bo'lib qolgan xabar nigori mark Lowen saylov natijalari haqida batafsilroq ko'zonish beradi g'alaba quvonch keltiradi yelkangdan tog' ag'darilgandek bo'ladi fransiyaning so'l qanot xizbi uchun o'n qanot milliy birdamlik xizmi hokimiyatga kelishdan xavotir nihoyat kamaydi aksincha ular yuqori pog'onaga ko'tarilib milliy birdamlik hizbini hokimiyatga bo'lgan umidlariga to'sqinlik qilishdi ular o'ta o'ng qanot hibni 3 o'ringa tushirib bu bilan qochqinlar borasida qonun va tartibga nisbatan qarshilik ko'rsatishdi haligacha taassurotdaman aql bovar qilmaydi endi yengil tortdik fransiyaning kelajagi uchun so'l qanot hizbidan umidlarimiz ko'p bu yerda sodir bo'layotgan voqealar tarixiy biz uchun bu ozodlikdir yo'lning narigi tomonida ham saylov natijasini nishonlashmoqda lekin ular ozchilik mualliq parlamon mavhumlikni bildirishi mumkin ammo tarafdorlar uchun bu avval kutilgan tanlovdan ancha yaxshiroq men ikkita millatga mansub bo'lib Fransiya va jazoir vatandoshiman shuning uchun bir necha hafta davomida xavfsizligimdan qo'rqib o'z hayotim va yaqinlarim uchun bu yerdan ketish haqida o'ylagandim lekin endi xavotirda emasman men faqat yig'layman chunki endi biz xavfsizmiz milliy birdamlik hizbi qarorgohida o'zgacha kayfiyat ular 2 jahon urushidan beri Fransiyaning birinchi o'ta o'n qanot hukumatini tuzishga juda yaqin keldilar ammo bu ishni uddalay olishmadi Ularning rahbari ruhlarni ko'tarishga harakat qilmoqda yana bir yilni qo'ldan boy beryapmiz qochqinlar masalasini qonuniy nazoratga olish uchun yana bir yil hokimiyatga kelish uchun yana bir yil mamlakatimizda yana bir yil xavfsizlik hukm suradi ammo bu kabi davrdan birgalikda o'tishga tayyormiz musiqa ohangi ostidagi yig'in milliy birdamlik xizmi bu kabi voqealar rivojini rejalashtirmagandi lekin his tugatilmagan qanday hukumat tuzilishidan qat'iy nazar mamlakatda bo'linish mavjud bo'lib bu holat ikki ming yigirma yettinchi yilda bo'lib o'tadigan navbatdagi jumhur raislikka saylovlarda marin lepen foydasiga bo'lishi mumkin deb umid qilishmoqda siyosiy yumshaqbozlik ostida o'z yo'lidan adashgandek his qilayotgan bo'lingan mamlakat bu charog'on shahar uni kim zulmatdan olib chiqishini hali ham bilmaydi s edi fransiya jamhor raisi immanuel makronning keyingi harakati haqida hozircha hech qanday ma'lumot yo'q makron janoblari bosh vazir gabriel attalning iste'fosini rad qildi gabrel atal yangi bosh vazir saylangunga qadar vazir lavozimida qoladi porisdan kristhian frazer xabar qiladi katta ehtimol bilan u a... kelayotgan haftalarda vaqtinchalik lavozimida qoladi chunki 3 haftadan keyin olimpik o'yinlar keyin paralimpik o'yinlar kutilyapti avgust oyida ta'tilda bo'lganlar kelayotgan septambrdan boshlab keyingi milliy budje haqida o'ylay boshlashadi yana bir nuqta so'l qanot ittifoq qo'lga kiritgan 182 o'ringa qarasak ha Jean-Luc melanshoning Jean bo'ysunmas Fransiya guruhi 74 o'rin bilan katta kuchga ega bo'lib turibdi biroq o'tgan sotsialistlar o'z o'rinlarini qariyb ikki barabar ellik to'qqiz o'ringa ko'tarishdi bu katta saylov guruhi milliy birdamlikka qarshi saylov kelishuvi bor edi ammo milliy assambleyada bu ittifoq qanchalar samarali bo'ladi buni yaqin haftalarda ko'rish mumkin aziz tomoshabinlar eslatib o'taman siz bbc o'zbek orqali nashr etilayotgan afg'oniston mantiqa va jahonga oid yangiliklarni telefon kompyuter va tobletlaringiz orqali ham tomosha qila olasiz tobletlaringizni telefonlaringizni oling bbc o'zbek afg'oniston deb qidiring bizni youtube va shunga o'xshash instagram va shunga o'xshash facebookda topishingiz mumkin bugun diqqatingizni instagramga jalb qilaman instagram sahfimizga borsangiz afg'onistondan mintaqadan va dunyodan eng ilhomlantiruvchi hikoyalarni ham tomosha qila olasiz va bu yerda borib bizni follow nuqtasini bosing mana nazira Karimi mashhur jurnalistni ham tomosha qilishingiz mumkin